Assalomu alaykum, azizlar. Biz ish faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Akamiz kelgan ekanlar. Diplomat buqa velosipedimizni, Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan, oldi generator. O'zi ham rosa go'zal holatdagi velosipedimiz. Akamizga savdolashib, yana bir savdolashib berdik. Aka, yurish qalay? Ha, zo'rmi? Yoqdimi, aka? Maza qilib, yaxshi kunlaringizda mining, aka. Ha, ikkovimizga ham Alloh xayrli, barakotli qilsin. Ikkov tarafga ham manfaatli qilsin. Xo'p, hisob 2,5 million so'm bo'ldi общий. Bitta velosipedlari bor, berdilar, qolgan hisob kitob qildik. Kimga shunaqa toza, zo'r, original velosiped kerak bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Xohlagan turingizdan bor, har xilidan bor. Marg'ilon shahar, O'qchi ko'chada, 95 lik, 091 61 60 raqamimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Aka, yaxshi kunlaringizda mining. Xo'p. Xo'p.